hoy estoy con su profesora mahfuza bugun <laughs> sizlar bilan ustozingiz mahfuza yangi ispan tili darsini boshlaydi bugun biz ispan tilidagi eng murakkab va eng sizni ispan tilini yaxshi bilishingizni ko'rsatib turadigan mayl haqida gaplashamiz ya'ni xohish istak mayli de subxuntivo subxuntivo ya'ni xohish istak maylining hozirgi zamoni haqida gaplashamiz agar siz biror bir insonga tilak bildirmoqchi bo'lsangiz unga yaxshi so'zlarni aytmoqchi bo'lsangiz albatta xohish istagingizni bildirasiz tuzalib ket baxtli bo'l sog'omon bo'l kabi bir qator xohishlaringizni bildirasiz to'g'rimi ispanlar ham mana shu xohishlarni bildirish modo shubxuntivodan foydalanish teme hores tuzalib ket que ketengas boen viyahe yaxshi sayohat qilib kel kelaproveh keaproveh maza qilib o'ynab kul kabi baxtli bo'linglarbunaqa yoshlarning ko'pini ko'r kabi yaxshi yaxshi chiroyli tilaklarni siz bildirishingiz mumkin xo'sh subhuntivo endi qanday tislanadi biz sizlar bilan verbos regularis to'g'ri fe'llarni misolida qanday tislanishini ko'rib chiqamiz masalan deskansar komer i bibir fe'llari dam olmoq ovqatlanmoq va yashamoq fe'llari qani ketdik deskansey yo deskan Men damol sam, de llana. Uh, tú descanses, el descanse, nosotros descansemos, vosotros descanséis... ellos, ellas, ustedes descansen. Ahora te voy a callear Presente de indicativo, yani dará que de que Yo descanso bol arreda. Men damol yapman. Voy a Yo descanse... Men damol sam. Yani, ¿qué haces, Beldariapsis? ¿comer? Yo yooma koma, nosotros comamos, comáis, va koman tarzida tuslanadi biz mana bu qoraga olib qo'ygan qo'shimchalarimiz subhuntivoning hozirgi zamondagi qo'shimchalari hisoblanadi Vivir, yashamoq yo viva, viva, vivas, nosotros vivamos, vosotros viváis, ellos, ellas, ustedes vivan. endi bundan solishtirib qaraydigan bo'lsangiz er hamda ir qo'shimchalar bilan tugaydigan fe'llar bir xil tuslanar tuslanarkan bir xil tuslan faqatgina ar bilan tugaydigan fe'llar boshqacha shaklga ega bo'ladi xo'sh endi biz irregularg keldik ya'ni noto'g'ri fe'llarga bu yerda endi sizga xotirangiz ko'makchi bo'ladi ya'ni bu fe'llarni albatta siz yodlab olishingiz kerak tener men sizlarga irregulares frequentes ya'ni tez tez qo'llaniladigan ko'p siz qo'llashingiz to'g'ri keladigan fe'llarni aytib o'taman tener tener ya'ni biror bir narsaga ega bo'lmoq yoki yoshingizni aytganingizda qo'llaydigan fe'lingiz edi tantos años no? Y en de tener candá y Yo tenga, tú tengas, el ella usted tenga, nosotros tengamos, vosotros tengáis, ellos, ellas, ustedes tengan. Ser feliz. ¿Bachli bullying de pait mochas. Que seas feliz. Bachli bol de pait sanguis bolada. Yo sea, tú seas, el ella usted sea, nosotros seamos, vosotros seáis, ellos, ellas, ustedes sean. Ya va. ir bormoq fe'li baya bayas baya bayamos, bayais bayan Venir, kelmoq fe'li venga, vengas, venga, vengamos, bengas vengan benga, kabi tushlanadi. endi yana bir o'xshashlik tarafga e'tibor berasiz yo hamda uchinchi shaxs el ee ya ute subhuntivoda bir xil tuslanadi faqatgina siz uni kontekstdan men haqimda gap ketyaptimi yoki u haqida yoki hurmat ma'nosida siz haqingizda gap ketyaptimi bilib olishingiz mumkin el presente de subjuntivo se utiliza para expresar buenos deseos ante una demak hozirgi zamon subhuntivo albatta siz biror bir uh, voqea oldida turgan insonlarga yaxshi tilak bildirishingiz uchun qo'llaniladi masalan en una boda to'yda siz baxtli bo'linglar deb aytasiz se frases que dependen de un verbo principal, ya'ni bosh fe'l asosiy fe'lga yordamchi bo'lib keladigan uni ketidan keladigan fe'llarda ham qo'llanilishi mumkin masalan espero que vengas a mi boda. espero kutyapmanki o'ylaymanki sen mening to'yimga kelasan siz bu odamning aniq kelishini hali bilmaysiz siz uni kutyapsiz umid qilyapsiz qachonki siz esperar fe'li ya'ni kutmoq umid qilmoq degan ma'nolarni bildiruvchi fe'llarni qo'llaganingizda uning ketidan k qo'yasiz va albatta subhuntivoda fe'lni tuslaysiz espero que que vengas a A mi mi boda. mis padres hermana Julia vaya a la universidad. ota onam opam hulya'ni universitetga ketishini kutishyapti ya'ni universitetga kirishini xohlashyapti yani ma'nosida sel si sujeto del verbo principal suoi el de la subordinancia es el el mismo se usa el infinitivo agar birinchi fe'l ham ikkinchi fe'l ham bitta egaga ega bo'lsa ya'ni men haqimda yoki sen haqingda gap ketayotgan bo'lsa har ikki fe'lda ham unda ikkinchi fe'l nima bo'ladi infinitivo ya'ni infinitiv tuslanmagan shaklda bo'ladi ammo bu yerda gap bir inson haqida ketayotgan bo'lishi kerak masalan espero yegara tyempo espero llegar a tiempo vaqtida yetib kelaman deb o'ylayapman shunday deb kutyapman ya'ni men o'zim birinchi va ikkinchi gapimizda ko'rgan bo'lsangiz uh, espero yo espero men kutyapman sen kelishingni to'g'rimi bu yerda subxuntiivoda tusladingiz ota onam ular ya'ni kutishyaptiki opam universitetga borishini gap ikki xil odam haqida ketyapti shuning uchun ikkinchi fe'l albatta subxuntivoda tuslanyapti lekin uchinchi holatdachi espero yegar men kelishni o'ylab turibman ma'nosida xo'sh mana bu yerda sizlar bilan endi do'stlaringizga xat yozishni o'rganamiz eskribir una karta bu xatimiz s una na karta informal ya'ni rasmiy bo'lmagan xat do'stlaringiz yaqinlaringizga yozishingiz mumkin bo'lgan xat xo'sh qanday yozamiz kerita anna qadrli anna katalestaz qalaysan espero que estés bien bu yerda estar fel sukuntivoda tuslangan o'ylaymanki ya'ni kutamanki yaxshisan yaxshisan uh, u yaxshiligini ananing yaxshiligini aniq bilmaydi shuning uchun uning xohish istagi bu ya'ni uning ananing yaxshi bo'lishi nosotros estamos bien bu yerda qarang nosotros estamos bien biz yaxshimiz Anak, que bela doso ni ya cheliguen. ¿Dorme? ¿Qué nuchta he nazar Estamos, yani indicativo. Trabajando como siempre. Hardo endeisle apmas. Te escribo para pedirte un favor. Sin ya brillamos bela y apman. Resulta que Julia tiene que ir a Barcelona a hacer un curso de derecho internacional. huliyaning uh, barselonaga borishiga to'g'ri kelib qoldi chunki u yerda xalqaro huquq bo'yicha kurs o'tadi e estar en tu casa va sening uyingda yashab turishi mumkin deb o'yladim te parece? pae te parece? ispanlar sizdan kette paresa yoki bo'lmasa uste ma'nosida le parece? deb so'rasa nima deysan shu nima deysiz shunga deb sizni fikringizni so'rashayotgan bo'ladi el kursu dura dos semanas exactamente del 1 al 15 de julio kurs ikki hafta davomida aniqrog'i birinchidan o'n beshinchi iyulgacha davom etadi ispan xalqi doimo biror bir narsani konkretlashtirib aniqlashtirib olishni yaxshi ko'rishadi shuning uchun eksaktamente aniqrog'i deb sizga aniq bitta sanani aytyapti itus e padres ota onang qalay komoestan qandaylar espero que tu padre ya este mejor de su enfermedad o'ylaymanki otang kasalidan tuzalib ketdi ya este biyen bu yerda ham este mehor yaxshiroq bo'lib qoldi estar fe'li abrazo muy fuerte de tu amiga rosa tuslanyaptidugonang rosadan mahkam qaynoq quchoq deb tugatyapti siz agar yaqin kishingizga norasmiy xat yozayotgan bo'lsangiz albatta un abrasho un besho un amor um, kabi so'zlarni qo'llab xatingizni tugatishingiz mumkin xo'sh mana bu yerda endi men sizlarga bir qancha so'z birikmalarini beraman siz ularni rikardoning nomidan tuslab bitta matn qilib qo'yishingiz kerak estudiar mucho ko'p o'qimoq trabajar pronto yaqin orada ishlamoq ser feliz baxtli bo'lmoq kasarse con una buena chica yaxshi qiz bilan turmush qurmoq tener hijos farzandli bo'lmoq comprar una casa yangi uy sotib olmoq verlos ularni ko'rgani bormoq endi gapingizni mana bu bilan boshlaysiz los padres de ricardo esperan que rikardoning ota onasi xohlashadiki kutishadiki ey buyog'iga siz subxuntivoda fe'llarini tislab bitta matnni hosil qilasiz demak siz birovga tilaklar bildirish biror bir xohishni kutayotgan narsangizni ro'yobga chiqishini qanday ispan tilida aytishni bilib oldingiz keyingi darslarimizda right. ko'rishgunmizcha adios.